Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in siretlerini okuştuğundaki keyingi dersimizi başlayacağız. Ötken dersimizde Müslümanlarını iqtisodi qamalga olganligi, müşriklar tomonidan berilgan aziyatlarni aytgan bo'ldik. Ana shunday bir qiyin Müslümanlar ve Quraysh o'rtasidagi mana shu tang ahvolni bir oz yumshatishlik maqsadida Uqba ibn Abi Muayyid, Qurayshning sayyidlaridan, islomga dushmanligi qattiq bo'lgan, payg'ambarimizning qo'shnilaridan bo'lgan Uqba Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni uyiga ovqatga, taomga chaqirdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam uni talabiga labbay deb javob berib, mushrik bo'lishiga qaramasdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam da'vat dinni yetkazishlik maqsadida hamda qo'ni qo'shnichilik haqqini ado qilishlik qasdida uyiga kirdi. Agar amakimiz ihson qilayotgan bo'lsa, u masjidga chiqmaydigan bo'lsa, chiqmay qo'yadigan odamlar ham yo'q emas bo'lsa kerak oramizda. O'zini nihoyatda bir boshqacha deb sezganligidan shunday qiladigan odamlar bo'lsa, yaxshilab eshitib olaylikki, Alloh taolaning eng afzal taqvodor bandasi, Allohga eng yaqin bandasi Muhammad alayhissalom o'zini zamonasidagi eng ablah odamlaridan bo'lgan Uqbani uyiga chaqirganda borgan ekan. Endi namoz o'qimaydigan eng yomon odam ham bizning zamonamizda Uqbachalik yomon bo'la olmaydi. O'sha ihson qilayotgan bo'lsa, to'y qilayotgan bo'lsa qo'shningiz boring namoz o'qimas, masjidga chiqmas. Lekin payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni bo'yniga oyog'ini qo'yib sajda qilib turganda ezmagan u. Nabiy sollallohu alayhi vasallam sajda qilib turganida ish echavoni olib kelib bo'yniga tashlab qo'ymagan yo'q qo'shnimiz. Har qancha yomon bo'yganda ham Alloh haqida so'rasangiz, Alloh bitta deydi. Payg'ambaring kim desang, Muhammad alayhissalom deydi. Uqbadan ko'ra yomon bo'lmagan odamni uyiga Muhammad alayhissalomdan yaxshi bo'lmagan siz borsiz bo'lmas ekanmi? Otamga atab qo'y so'ydim deydi. U Alloh uchun so'yayotganligini o'zi biladi, faqat shu so'zni siz xohlaganda aytib bera olmayapti. Alloh yo'lida ihson qilyapman deb chiroyli ayta olmaganligi uchun bu deydi Allohga so'ymayapti, otasiga so'yayapti deb turib, haligi taqvodor, ilmi zo'r bo'lgan yigit nima qiladi? Ajralib qoladi qarindoshlarining ichida. Cho'zib o'tirmaylik. Uqba ibn Abi Muayyid kofir bo'lgan holida payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomni uyiga chaqirganda bordi. Bu degani to'g'ri kelgan odam uyga borib turib puflamasdan yovurish kerak ekan deb tushunmaylik. Ana shu borilayotgan odamni uyiga borishidan maqsad qarindoshlik yoki qo'ni-qo'shnilik haqqini ado qilishlik birinchidan. Ikkinchidan sizga o'xshagan namozxonlar borib shuni ihsonida qatnashmasa, shuni bir xursandchiligiga, qayg'usiga sherik bo'lmasa, qanday qilib musulmonlarga, namozxonlarga qalbida muhabbat uyg'onsin? Hamma namozxonga teskari qarab qochaversa, hamma xomrayversa, Imom Buxoriy bilan Muslimni o'qitgan ustozlardan biri aytadi: "Fosiqni, fojirni obid odam ko'rganda teskari qarab ketadi. Beting qursin deydi, beti yo'q deydi, benamoz deydi. Obid, u faqat ibodat qiladi, ilmdan bexabar. Endi olim uni ko'rganida tabassum qilib qo'yadi. Nima uchun? Uni yaxshi ko'rganligi uchun emas, uni qilayotgan ishidan xursand bo'lgani uchun emas. Shu hamma xomrayib qarayotganda men tabassum qilib qo'yay. Ertaga kayfi tarqaganda, ertaga bir o'ziga kelganda men gapirsam, meni gapimni olamikin degan maqsadda kulib qaraydi. Ilm egasida u. Endi hammamiz namoz o'qimaganda ihsoniga bo'lmasak, to'y qilsa bo'lmasak, umuman odamgarchilik qilmasak, kim unga dinni ko'rsatadi? Kim unga dinni o'rgatadi? Shuning uchun shundan xulosa olamizki, qo'shnimiz ihson qildimi? Chiqaylik. To'y qilyaptimi? Ja, endi taqvodor bo'lib, u qo'shningizni hamma puli harom bo'lib ketgan chog'ida qo'ni qo'shnichilik haqqi uchun chiqib, eshitadi, suv qo'yib berib turing, hech bo'lmasa. Bo'pti, yemang, u ovqatidan ja, taqvo qilib olsangiz. Hamma puli ham harom emasdir uni. Halol joyi ham bordir. Ja, bo'lmasa kirib o'choqiga to'rt o'tin solib qo'ying, yoshlar. Ja, ham bo'lmasa shu idish tovoq ham tashib qo'ying, yoqa bu yoqqa boru, kirib qo'ying. Yemasangiz ham sizni yerda biroq majbur qilmayapti-ku. Yo'q, bu deydi, men bo'lmayman deydi. Shunaqalar yo'q emas oramizda. Agar shunaqalar bo'lsa, biz yaxshi ko'rganligimizdan shu ukalarimizga nasihat qilyapmizki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdek zot ham qo'ni-qo'shnilik haqqi da'vat maqsadida o'sha mushrikning kirib ovqatini yegan ekan.
Peygamberimizin hayatında görüldük durgenden ki başka bir hüccet getirişliydi hacatı yok. Müslümanlar bana şu kamal devamında katlı kaçınlıkla kalıştı. Kureyş'in bazı bir sayıdları Müslümanlar gibi bana Haşim, bana Abdülmuttalip, bana Abdülmanaf uruklarını kafirleriyem Müslümanlarını kıyıçlikçe düşüp ayağını körüp durup urukçiliği tutup, hamiyeti tutup biz böyle türberemiz dedi. Ularni mana shunday qiyin ahvolga tushganini ko'rgan ba'zi bir sayyidlar ularga yordam berishini xohladi. Hakim ibn Hizom. Keyin islomga kirgan bu kishi. Hakim ibn Hizom bu uchala urug'ni qiyin ahvolga tushganligini ko'rib, bir tuyaga yegulikni ortdi. Abu Tolibning shehriga qarab, ana shu qishloqchasiga qarab yurib bordi. Yo'lda ketayotganida Abu Jahl, bu ummatni Fir'avn bo'lgan shayton Abu Jahl ko'rib qoldi. Ey hakim, qayoqqa ketyapsan? Hakim aytdi, bu mening ishim dedi. Men hur odamman, xohlagan ishimni qilaman dedi. Sen bu ovqatlarni Abu Tolibni urug'iga olib ketyapsanmi musulmonlarga? Hakim bo'ya gapini qaytardi. Men xohlagani qilaman dedi. Men xohlagan ishimni qilaman. Men hurman, sayyidlardan. U aytdi, qilmaysan. Ikkalasi shunday bir bahslashib turganida ularni bu bahsiga Abu Buxtor ibn Hisham kelib qo'shildi. Abul Buxtor ibn Hisham kelib nima bo'lyapti? Abu Jahl aytdi, bu ovqatni onavi Abu Tolibni jamoatiga olib ketyapti dedi. Abul Buxtor ham u yerdagi bo'layotgan ishlardan norozi edi. Abu Jahl Abul Buxtoriy meni tarafimni oladi degan maqsadda gapirganida, sen dedi, buni nima man qilyapsan dedi hakimni. U sayyid xur odam, xolaganini qiladi dedi. Yo, men man qilaman dedi. Abul Buxtor, sen kimsan dedi. Qurayshning o'rtasida yolg'iz bitta podshohi bo'lgan emas. Hammasi sayyid bo'lgan, bir ikkinchisi itoat qilmagan, hammasi ozod odamlar, boshlig'i bo'lgan emas. Abu Jahl men boshliq bo'laman degan da'vosi bor edi. Men man qilaman uni degan, sen kimsan uni man qilgan dedi. Abu Jahl Abul Buxtorni bir turtdi dedi. Abul Buxtor javob qaytardi, xullas ikkalasi urushib ketdi. Abul Buxtor Abu Jahlni yengib qo'ydi. Hakim ibn Hizom ovqatni olib borib berdi. Albatta, u butun boshlik katta 3ta urug' uchun bitta tuyadagi oziq-ovqat hech narsa bo'lmasa. Ularni mana shu 3 yillik qiyinchilik ahvoli shu darajada yetdiki, daraxtlarning tomirlarini yeyishiga, daraxtlarning barglarini yeyishlikka majbur bo'lishdi. Qo'lida puli bor, lekin hech kim ularga sotishlikka rozi bo'lmaydi. Sahobalardan biri ana shu qiyin ahvolni tasvirlab aytadiki, kechqurunda dedi, sahroga chiqib, bavul qilib tursam, yerga tushayotgan bavulning ovozidan qumdan bir narsaning ovozi eshitildi dedi. Darrov tiklab qarasam, so'yilgan hayvonni terisidan kesib tashavorilgan bir parcha ekan dedi. Ozgina teri. Shoshganimcha oldim, yuvib tozalab, kuydirib o'tda ini yedim dedi. Ochlik, qiyinchilik mana shunday darajaga yetdi. Qamal davom etib turar ekan, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam amaki Abu Tolibga, "Ey amaki" dedi. Ular yozib ilib qo'ygan sahifani zulm, istam va sila rahimda qirqishlikka sabab bo'ladigan yozilgan joyini qurt yeb tugatib bo'pti dedi. Abu Tolib aytdi, "Ey jiyanim, bu xabarni sizga Robbingiz aytdimi?" dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, "Ha" dedilar. Quraysh jamoasi turganida Abu Tolib Makkaga kirdi, o'zini qishloqchasidan Shi'abadan aytdiki, jiyanim Muhammad menga sizlar yozgan sahifaning zulm va qotil rohim yozilgan qismini qurt yeb tugatganini aytdi. Jiyanim hech qachon yolg'on gapirmagan dedi. Menga sahifani beringlar dedi. Agar jiyanim aytgan narsa haq bo'lsa, ko'zingizlar ochilay Quraysh, bu qilayotgan ishlardan to'xtanglar. Yo, agar jiyanim yolg'on gapirgan bo'lsa, mayli men jiyanimni sizlarga topshiraman, bilgan ishingizni qilinglar dedi. Ular xursand bo'lib ketishdi. Kirishdida sahifani olib chiqib qo'liga berishdi. Sahifa o'ralgan holatda turar edi. Shunday ochganida haqiqatan bismika allohumma parvardigoro seni noming bilan deb yozilgan yozuvdan boshqa yozuvlarni qurt yeb tugatgan edi. Va ma ya'lamu junuda robbika illa hu. Parvardigoringizni qanday qo'shini bor ekanligini yolg'iz o'zi bilur. Alloh taoloning qanaqa armiyasi borligini Alloh o'zi biladi. Birodarlar, mana eng mustahkam deb qurilgan binolarda bitta yer qimlasa hammasini tutib to'kib qo'yapti.
Zor proyekt bilan, zor plan bilan qildi desa, bitta shamol kelyapti, uchirib ketyapti. Bitta suv bosyapti, pachagini chiqaryapti. Bitta vulkan bo'ldi. Bütün Yevropani samolyot reyslari to'xtab qoldimi? Milliardlagan zararni gapiryapti. Alloh taoloning qanaqa qo'shini borligini faqat o'zi biladi. Ular buni ko'rishib turib, bu Muhammadni qilgan sehri dedi, gapida turishmadi. Yana sahifa o'zining kuchini yo'qotmadi, yilgan bo'lsa ham qur tomonidan. Yana ana shu xamal davom etdi. Shu tarzda kunlar o'tdi. Uchala uruq, Bani Abdul Muttolib, Bani Hoshim, Bani Abdumannof. Musulmoni ham, kofiri ham mana shunday bir mashaqqatda qolishdi. Qurayshning sayyidlaridan Hishom ibn Amr bunga chidolmay qoldi. Bu sahifani yo'q qilib, ularni qaytarish kerak. Zulm qilyapmiz dedi. Zuhayr ibn Abu Umayya Mughira oldiga borib turib, "Ey Zuhayr, bu uchala uruqni boshiga tushgan kunga rozimisan sen?" "U yo'q" dedi. "Qanday qilib 3 yillab ochlikka qo'yib qo'yamiz, o'zimiz yeb ichib yaxshi yashab turamiz?" Zuhayratda biz nima qila olamiz? Axir bu Quraysh ittifoqiga narsasi. Sahifani bekor qilamiz dedi Hishom. Bu ishga ikkalamizdan boshqa kim yana bir rozi bo'ldi? Faqat ikkamiz dedi. Uchinchi sherikni topdi. Hishom Mut'im ibn Adi oldiga bordi. Mut'im ibn Adi uni maqsadini eshitdi, u ham rozi bo'ldi, chunki bu zulmga u ham rozi emas. Kim bu ishga rozi bo'ldi? Uchalasini aytdi. To'rtinchi sherikni topdi. Hishom Abul Buxtori ibn Hishom oldiga bordi. Abul Buxtori hozir Abu Jahl urib qo'ygan. U ham rozi bo'ldi. 5-chi sherikni topdi. 5-chi sherik bo'lib Zuma ibn Aswad. Beshalasi sahifani olib tashlashlikka ittifoq qilishdi. Mana shu ittifoqning ertasi kuni Quraysh Ka'bani oldida o'tirganida Hishom o'rnidan turdi. Hishom turib aytdiki, "Ey qavm, o'z qavmimizga yaxshi muomala qilmadik. Qurayshdan bo'lgan o'zimizni kishilarimizni 3 yillab och qolishiga rozi bo'lib turamizmi? Allohga qasamki, bu ish dahrning ori nomusi. Allohga qasam, arablar biz haqimizda yomon gapiradi. Allohga qasam, sahifani olib tashlaymiz." Abu Jahl o'rnidan turib aytdi, "Allohga qasam, olib tashlamaymiz." Abu Jahlning gapini birorta odam quvvatlashligi kerak edi. Mut'im ibn Adi turdida, "Allohga qasam, ey Abul Hakam," dedi. "Seni buni yerga ish qilsa ham olib tashlaydi," dedi. Abul Buxtor ibn Hishom turib, "Bekor qilinadi," dedi. Abu Jahl har qancha urinmasin, uni gapini hech kim quvvatlagani turmadi. Shunda oxirgi bo'lib Zumar ibn Aswad turib, "Olib tashlaymiz bora," dedi. Sahifani olib tashlashlikka bor yo'g'i 5 ta odam rozi. Hishom ibn Amr, Zuhayr ibn Abu Umayya, Abul Buxtor ibn Hishom, Zumar ibn Aswad va Mut'im ibn Adi. Qolganlar norozi, lekin jim turishibdi. Endi ko'p bo'lib jim turgan odamdan ko'ra to'tta so'z ham turib bitta fikrni aytgani kuchliroq bo'ladi. Qolganlarda sukut qilib turishligi go'yoki Qurayshni rozi ekanligini bildiradida. Bu beshalasi kirishdi. Sahifadan qurt yeganidan qolganlar olib yetishib oldi. Shunday qilib 3 yil davom etgan mana shunday iqtisodiy qiyin qamal nihoyasiga yetdi. Bu uchala urug' qaytib Makkaga kirishdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam da'vatida davom etdi. Lekin mashaqqat, xorlash, taqillash hali ham davom etgan edi. Payg'ambarlikning 10-chi yilida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni himoyachisi bo'lgan, otasining o'rnida turgan, yoshligidan boqib tarbiya qilgan eng yaqin amakisi Abu Talib vafot qildi. Abu Talib o'lim soatlari yaqinlashganida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amakisining oldida turardilar. Abu Jahl Abu Talib ixtizorda yotibdi ekan degan gapni eshitganda shoshganicha kelib kirishlik izn so'radi. Bu Abu Jahl Banu Mahzum urug'idan, Banu Hoshimdan emas. Endi o'lekan odamni yonida yaqinlari turish kerak. Endi izn so'radi kirishlikka Qurayshning sayyidlaridan, unga izn berildi, kirdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir tomonida, Abu Jahl ikkinchi tomonida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amakisiga, "Ey amaki, bitta kalima aytib qo'ying. La ilaha illalloh. Qiyomatda shafotimga olaman shu kalima bilan." Deganida Abu Jahl, "Ey Abu Talib, agar jiyaning aytayotgan so'zni aytsang, sen o'tib ketganingdan keyin arablarning o'rtasida ota-bobosini dinidan qaytgan deb seni sharmandani chiqaramiz," dedi. Ya'ni boshqa ishi yo'q Abu Jahlda. G'ami musulmonlarni dinidan qaytarishlik. Abu Talib taraddudga tushib, aytsammi, aytmasammi, desammi, demasammi deb ikkilanib turdida, oxiri
o'lganimdan keyin arablar meni sharmanda qilishdan qo'rqaman dedi. Mushrik holatda vafot etdi. Bitta kalima. Siz bilan menda bor shu kalima Allohga hamdlar bo'lsin. Shu bitta kalimani ayta olmadi. Iymonga yaqin edi. Payg'ambarimizga eng yaqin kishi edi. Payg'ambarimizni Qurayshda ozorlardan himoya qilib turgan yagona ishongan kishisi edi. Shuncha yaxshilikni qildi. Lekin payg'ambarimiz Alloh payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni aytgan biroq so'zini qaytara olmadi. Payg'ambarimiz boqib katta qilgan, himoyasiga olgan, yonida turgan, lekin Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Abu Tolibga do'zaxdagi eng yengil azob berildi. Payg'ambarimiz amakisi bo'lgani uchun, payg'ambarimizni himoya qilganligi uchun, lekin baribir do'zaxga tushdi. Unga o'tdan bo'lgan kovush kigiziladi, bu kovushni sig'idan miyasi qaynaydi dedi. Bu eng yengil azob. Payg'ambarimizni himoyachisi, lekin kalima aytmaganligi uchun har qancha payg'ambarimizga yaxshilik qilgan bo'lsa ham bari do'zaxda deyapti. Shuning uchun kalimani aytmagan odamni biror ta'mali qabul bo'lmaydi. Kalima aytmagan odam jannatga kiradi desek, Alloh saqlasin. Iymondan ajralib qolamiz. Abu Tolibning vafotidan bir oy yoki ikki oy o'tmasdan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ikkinchi yaqin kishisi Hadija binti Xuvaylid roziyallohu anha vafot qildi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning eng yaqin kishisi va o'sha vaqtdagi yagona ayoli, farzandlarining onasi, birinchi bo'lib iymonga kelgan Hadija roziyallohu anha vafot etdi. Hadija roziyallohu anhaga Alloh tomonidan bashoratlar berildi. Kunlarning birida Jibril alayhissalom payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib shunday dedi: "Ya Muhammad, inna Allohu yuqriyuka assalom va yaqul bashir Hadija bi baytin fil jannati min qasab la sahaba fihi va la nasab." Ey Muhammad, Alloh taolo sizga salom aytdi hamda Hadijaga jannatda unga atalgan ulkan bir gavharning ichidagi qasr xushxabarini yetkizing. U qasrda na mashaqqat va na qiynanishlik bor. Tasavvur qiling, juda bir katta bir gavhar tosh ichi bo'sh, shuning ichida jannat bor ekan. Masalan, hozir o'tirib belingiz tolib ketadi, tellab ketasi, oyog'ingiz uyushib ketadi, shu mashaqqat deyiladi. Ming zo'r jihozlangan yuz bo'lsin, o'tirib toladi bir yetingiz. Lekin Hadija onamizga va'da qilingan jannatda mana shunday bir beli yoki oyog'i tolishan bo'lmaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Kabula minar rijali kathir va lam yakmul minan nisa'i illa arba." Erkaklardan juda ko'pi komillik, kamolat darajasi yetgan payg'ambarlar, nabiylar, shahidlar, siddiqlar. Ayollardan faqat to'rttasi mukammal, komil inson bo'ldi. Maryam binti Imron, Fatima binti Muhammad, Hadija binti Huvaylid va Osiyo binti Muzahir, Fir'avnning ayoli. Mukammal bo'lgan ayollarning uchinchisi deb atalayotgan Hadija onamiz vafot qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadija onamni juda bir qattiq qadrlardi. O'sha paytdagi Hadija onamiz payg'ambarimiz yagona ayoli edi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam juda qattiq yaxshi ko'rardi. Oysha onamiz aytadilar: "Payg'ambarimizni faqatgina deydi, xotinlarining ichidan Hadijaga rashq qilardim" deydi. Kunlarning birida payg'ambarimiz uydan chiqib ketyapti deydi, meni oldimdan chiqib ketyapti, Hadija undoq edi. Hadija bundoq edi desa, rashqi kelib yoshligidan, "Ha nima endi? Bor yo'g'i bitta kampir edi-da. Alloh undan yaxshirog'ini berdi-yu" deganida payg'ambarimizning ranglari o'zgarib ketib, g'azablanib aytadiki, "Allohga qasam undan yaxshisini bermadi" deydi. Odamlar menga kofir bo'lganda birinchi iymon keltirdi. Odamlar hamma narsasini mendan man qilganida moli bilan yordam berdi. Va Alloh menga faqat undan farzandlar berdi dedi. Mana shu Hadija onamiz vafot qildi. Abu Tolib va Hadija roziyallohu anhuning vafotlaridan keyin payg'ambarimiz juda bir qattiq qayg'uga tushdi va bu yil Omul Huzun, qayg'u yili deb nomlandi. Alloh taolo mu'min bandani bir narsani berib sinagandek, olib qo'yib ham sinaydi. Yaxshi ko'radigan odamlarini uzoq umr ko'rgizib turib sinagandek, ularni olib qo'yib ham sinaydi. Toki shu banda Allohning qazosiga rozi bo'lsin. Bandani iymoni qachon komil bo'ladi? Yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan deb iymon keltirganida hamda rozi bo'lganida. Innamay rozilik yashayotganimiz, ming'illamayotganimiz, shikoyat qilmayotganligimiz taqdirdan roziligimiz. Shikoyat qilsangiz nima o'zgaradi? 10 yilda bir marta shikoyat qilgan. Ana shu qilgan shikoyatining natijasi qanday bo'lgan? Alloh taolay aytadi: "Wasbir li hukmi robbik fa innaka bi ayunina."
Ey Muhammed, siz parvardigoringiz hukmiga sabr qiling. Zota siz shak shubhasiz bizning ko'z o'ngimizdadirsiz. Ya'ni biz esdan chiqarib qo'yganimiz yo'q sizni. Sizni ko'rib turibmiz degan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam 10 yil da'vat qildi. Habastonga ketganlardan tashqari bor yo'q 70 ta odam iymon keltirgan edi Qurayshda ishda. 10 yil da'vatda 70 ta odam. Abu Talibning vafoti, Hadija onamiz vafoti, Qurayshda bu o'jarligidan payg'ambarimiz qattiq qayg'uga botdi. Endi payg'ambarimiz agar dinga yordam berishga so'z bersa, Makkani tashlab har qanday bir qabilani oldiga borishga tayyor edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Makka tashqarisiga chiqib, dinga da'vat qilishini qasd qildi. Qachon Makkani tashab chiqib da'vatga chiqdi? Birinchidan, Qurayshliklardan hech kim iymon keltirmay qo'ydi, to'xtab qoldi. Ikkinchidan, Quraysh umuman din haqida gapirishni qattiq man qilib qo'ydi. Shundan keyin payg'ambarimiz tashqari chiqishlikni qasd qildi. Ungacha payg'ambarimiz 10 yil azor aziyatlar ko'p bo'lsa ham Makkada da'vat qildi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, menga Qurayshdan yetgan aziyat, haqiqiy yetgan aziyat Abu Talibning vafotidan keyin bo'ldi. Qani shu paytgacha ichiga tashab qo'yishyapti, bo'ynini kelib eziyapti, yuziga turpoqda chachib ketyapti, eshigini tagiga axlat to'kib ketyapti, yuziga tupiryapti. Shularda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, hech narsa emas bu. Haqiqiy aziyat Abu Talib o'lgandan keyin bo'ldi. Chunki Abu Talib o'lmasdan turib payg'ambarimizga azor berayotganlar faqat sayyidlar edi. Qavmini ko'zga ko'ringan kishilar edi. Endi Abu Talib o'lgandan keyin, ana shu himoyachisi yo'q bo'lgandan keyin to'g'ri kelgan odam payg'ambarimiz yuziga tupurib, tuproq sochib yoki haqorat qilib ketar edi. Hech qanday mahobat, haybat qolmagan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Toifga chiqishlikni iroda qildilar. Toif Makkaga eng yaqin bo'lgan shahar. 4 yo 5 kun piyoda yurib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Zayd ibn Xorisa bilan Toifga borishdi. Toifga kirishlikka yaqin bo'lganda Toifning eshigi oldida Amr ibn Umayyaning o'g'illari Abdiyolay, Habib va Mas'ud 3 ta aka-uka o'tirishar edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keldi, ular bilan salomlashdi. Ularga gapirishlikka ruxsat so'radi. Albatta endi payg'ambarimiz o'zini tanitdi. Qurayshdan, Qurayshning sayyidlaridan, Abdul Muttolibning zurriyotidan u uchalasi qabul qilishdi, gapirdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ularga din, oxirat haqida gapirdilar hamda Qur'on o'qib berdi. Abdiyolay turib, Ka'bani pochti yitilib ketsa ham senga iymon keltirmayman dedi. Ikkinchisi aytdi, men senga hech qachon gapirmayman dedi. Uchinchisi aytdi, agar sen nabiy bo'lsang, senja katta odam ekansan, sen bilan gaplashib bo'lmaydi dedi. Agar sen kazzob bo'lsang, sen bilan gaplashlikka sen oshcha past odam ekansan dedi. Ya'ni rost payg'ambar bo'lsang, sen oshcha katta odamsan, sen bilan gaplasha olmayman, men pastman deyapti. Ya agar yolg'onchi bo'lsang, sen mendan ham past ekansan, senga gaplashishga ham hojat yo'q dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam bu qattiq quruq javobni olganlaridan keyin agar xolamasanglar dinga kirishlikni, meni xoli qo'yinglar, men odamlar bilan gaplashaylar. Seni dedi, gaplashgani yo'l qo'ymaymiz deb shoshganicha payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan burun Toifga kirib, Toifda yosh bolalari, tentaklari, ahmolarini ikki saf qilib yig'ib kutib turishdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kirishliklari bilan oyoqlariga tosh otib, tosh bo'ron qilib haydashdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ulardan pul so'rab bo'lmagan edi. Ularga jannatga kiradigan kalimani olib borganda xolos. La ilaha illalloh deylar, jannatga kirasizlar degan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam zot toshbo'ron bo'lib, mana shunday odamlarning oldida xor bo'lib, Toifdan qochishga majbur bo'ldilar. Oyoqlaridan, muborak oyoqlaridan qonlar oqdi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Toifdan qaytarkan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Toif bilan Makka o'rtasida bir bog' bor edi. Shu bog'ga borib o'tirib dam oldilar. Bu bog' Qurayshlik Utba va Shayba ibn Robiyalarning bog'i edi. Shu paytda ular Makkadan chiqib o'sha bog'da o'tirishardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu tushgan holatidan Alloh taologa shikoyat qildi. 10 yil da'vatdan keyin o'zini yurtidan gapirishlikka qodir bo'lmay, boshqa qavmga borib da'vat qilsa toshbo'ron bo'lib, mana shunday bir xorlangan holatda 10 yil mehnat qilib,
özüge bağlı boyan hama sababda kıp olup, endi çaresiz katıp boyan payt, fakat şunda şikayet kıldı. Allah'ım, kuvvetsizlik, çaresizlik, adamlar aldı da acizligimden özünge şikayet kılır mı? Ey mihriban zat, sen beçaraların Rabbi parvardigarı, menin Rabbimsen. Meni kimlerge taşla koyursan? Meni yoktirmaydigan notanish gami, yoki ustuvor düşman gami? Mendan g'azablanmagan bo'lsang bas, boshqasiga parvoyim yo'q. Shubhasiz, afu afiyating men uchun kengdir. Zulmatlarni yoritgan, dunyoyu oxirat ishlarini tuzgan yuzing nuri hurmati bilan menga g'azabingni tushirishingdan, qahr qilishingdan panoh so'rayman. Sendan rozilik tilayman. Bor kuch-quvvat faqat sen bilandir dedi. Shu vaqtgacha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam faqatgina Allohga suyangan edi. Undan yine yordam sorgan edi. Undan boshqaga shikoyat qilmadi. 10 yillik mehnatidan keyin, chorasiz qolgandan keyin shikoyat qildi. Bitta ishni boshlatib, yamiyatni tush shikoyat qilmayapti. Iloji bo'lmay qolgandan keyin kimga shikoyat qilyapti? Alloh taologa. Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning bu duosini qanday ijobat qildi? Payg'ambarimiz xohlagan vaqtida shikoyat qilish mumkin edi. Innama yuwaffas sabiruna ajrohum bighayri hisab dedi Alloh taolo. Sabrlarni ajrini Alloh taolo o'lchamasdan beradi qiyomatda. Dunyoda ham qiyomatda ham. Sabr kim? Shikoyat qilmay yashagan odam. Payg'ambarimiz qachon shikoyat qilyapti? Makkaga kirgani qo'rqadi payg'ambarimiz, chunki to'g'ri kelgan odam o'ldirishi mumkin payg'ambarimizni himoyasi yo'q. Toifga borsa toshbo'ron bo'ldi. U yoqqa ham, bu yoqqa ham borishlikka chorasiz qotib turgan paytda shikoyat qildi. Iloji bo'lmay qolgandan keyin. Xuddi Ayub alayhisalom 18 yil kasal bo'lib, faqat Allohga hamd aytdi. Ayolini tofkaga noni bilan kunini o'tkazdi. Endi qachonki ayoli sochini qirqib kelishga o'tganida, endi buni bu yoqiga sabr qilib bo'lmas edi. 18 yilda bir marta Allohdan shifo so'rab shikoyat qilmagan edi. Lekin iloji bo'lmay qolganda bir og'iz duo qildi, o'rnida Alloh taolo ijobat qildi. Bu payg'ambarlarning tarixi nima uchun gapirilgan Qur'onda? Ibratlaninglar degan Alloh taolo siz bilan bizga. Ijobat bo'lish qanday bo'ldi? Dardingizni aytib, dunyo qarashi, saviyasi, ilmi sizga teng bo'lgan oshnangizga shikoyat qilsangiz, qo'lidan kelgan nasni taskinni berib, bo'pti ham hapomayin deb qo'yin. Bo'ldi. Sal ilmi ko'proq odamga borib turib shikoyat qilsangiz, haliga sal chiroyliroq taskin beradi. Endi agar oyat hadisdan xabar bo'lsa, oyat hadisda aytadi, haliga odamni taskini bilan qalbizdagi g'am chiqib ketadi. Payg'ambarimiz kimga shikoyat qilyapti? Endi Allohning taskini qanaqa bo'ldi ekan? Kimga shikoyat qiluvdi, taskin qanaqa bo'ldi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu duoni qilib o'tirganida Utba bilan Shayba endi musulmon bo'lsa ham, nima bo'lsa ham o'zini urug'idan, Qurayshdan qarindoshligi bor. Qalbi yumshab, o'zlarini Abdos ismli qulini Nasroniy edi bu. Bir shingil uzumni berdi-da, ona odamga olib borib berdi. Alloh ko'ngini ko'tarishini qarang, bu boshlanishi bu. Keyingi darsda cho'qqisini gaplashamiz. Abdos bordi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga uzumni berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tashakkur bildirib oldida bismillah dedilar. Abdos dedi, bu li odamlar bunaqa gapni gapirmaydi. Kimsiz siz deganida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu boladagi, bu yigitdagi yaxshilikni, xayriyatni ko'rib, isming nima dedi? Ismim Abdos. Qayerdan bo'lasan? Naynavodan dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ha, solih banda Yunus ibn Mattani yeridanmi deganda haligi Abdosni ta'jub bilan oshib ketdi. Yedirsiz, siz kimsiz dedi. Naynavodi qadan bilasiz u, unda yashagan solih odam qadan bilasiz. Arablar bilmasa bu shaharda o'zi. Deganida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam u meni birodarim. U ham nabiy, men ham nabiy dedi. Shayba bilan Utba qarab turar ekan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan bir og'iz gaplashgan Abdos payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni oyoqlarini o'pishni boshladi. Bir-biriga qarabdi, qara dedi. Yaxshilik qilib bir ushingi uzun bo'lsa bolamiz aytdi-ya dedi. Abdos qaytib kelganidan keyin sen nimaga uni oyog'ini o'pding deganida yer yuzida u kishini dedi. Oyog'ini o'pishidan ko'ra ulug'roq ish yo'q dedi. Chunki u faqat nabiy gapira oladigan gap gapirdi dedi. Ibratlanadigan joyimiz qayer? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan 2 minut o'tirdi xolos. Payg'ambarimiz bilan bir marta suhbatlashdi, xolos. Lekin mana shu 1 minut 2 minut ichida payg'ambarimiz qalbini kasb qilib qo'ydi. Shunda o'ziga asir qildi. Mana shu holatda ham da'vat, mana shu holatda ham Alloh taolaning diniga da'vat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qilgan duosiga qaytadigan bo'lsak,
Holini aytib, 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 dardini gapirib, gapirib, odamlarga xor bo'ldim, qiynlandim, da'vatimni qabul qilmayapti deb turib, orada aytyapti, shuni orasida menga g'azab qilmayotgan bo'lsanglar bo'ldi, deyapti. Yana g'amim nima? Seni g'azabingga qolmaslik. Biz shikoyat qilib, dardimizni aytib turib, orada aytib qo'yaylik biz ham bir amat ish qilib, Parvardigor, g'azabing kelmayapti, lekin ish qilib mendan. Menga g'azabing kelmayaptimi? Shuncha ish qilgan payg'ambarimiz yana qo'rqyapti Allohning g'azabiga uchrab qolishidan. Biz ham devoraveraylik, ish qilib g'azabing kelmayotgan bo'lsa bo'ldi, bu dunyodagi kechikkilar nima? Vaqtincha narsa. Ya demayotganiga yana norozi bo'lib yuribmizmi? Allohning g'azablanayotganiga yo bizdan rozi bo'layotganiga qizig'i yo'q bizga. Ibratlanadigan joyimiz. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir og'iz gaplashib qalbini asir qildi. Bizchi? Biz bilan bir marta gaplashdimi? Qaytib kelmaydigan qilib qo'yamiz. Bir marta o'tiradi, hamma gapimizni gapirib olamiz, chunki bilamiz, ikkinchi marta o'tirmaydi kelib biz bilan. O'shuning uchun sindirib tashlashga gapiramiz. Biz o'zimizni shunaqa taqvodorligimizni, dinda qattiqligimizni, zo'rligimizni ko'rsatib qo'yishimiz kerak-da. Keyingi safar kelib, ikkinchi gapimizga quloq solishda hech qachon xolamaydi. Ma'siyat bo'lmagan o'rinda odamlarni kasb qilish kerak qalbini. Islomga ularning muhabbatini faqat so'z bilan emas, amal bilan, axloq bilan, chiroyli muomala bilan ko'rsatishimiz kerak. Ularning Islomga muhabbatini mana shu narsa bilan ziyoda qilishimiz kerak bo'ladi. Aqulu qawli hada va astag'firullohi li va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.